15-fevral kunlari Isroilning Tel-Aviv shahrida xalqaro o'rta yer dengizi sayyohlik yarmarkasi o'tkazildi. Nufuzli namoyishda 20 ga yaqin davlatlar qatori O'zbekiston stendi ham o'rin oldi. Ko'rgazma buning mamlakatimiz turizm sohasi uchun ahamiyati haqida navbatdagi lavhamizda so'z boradi. 50'den ortak memleket, 400'ye yakın kampanya ve firmalar takdimatı, karib 1800 iştirakçı, 30.000'e yakın taşrif büyücüler, minler taklif ve kirişuler. Tam olarak şu yerinin uzda yok, müzakere alıp borçmakta. Ananavi tarifi ötkezledigen bu yarmırkada her bir memleket, kampanya ve firmalar hizmetlerine takdim etken holda, sayyohlarını yanada koprak celp etiş maksadı da, bir-birden acayip stentlerine tayyorlagan. Ular orasında Uzbekistan delegasiyasining takdimatı ham o'rin oldu. İsrail'deki nüfuzlu halkaro turistik ko'rgazmasida bir vasıta Uzbekistan delegasiyası faol iştirak etmoqda. Xabaringiz bor, Uzbekistan'ın turistik bozorida hozirgi vaqtda islohotlar amalga oshirilmoqda. Yetakchi turistik kompaniyalari vakillari bu yerdagi bevosita muloqotlarda iştirak etishi alohida ahamiyatga ega va men o'ylaymanki bevosita Uzbekistan'ın delegasiyası shu kabi ko'rgazmalarda, tadbirlarda iştirak etishi bizaniki turistik bozor uchun, bizani turistik infratuzilmasini rivojlantirishi uchun yangi imkoniyatlarni, yangi muloqotlarni tug'dirishga xizmat qiladi. Glad to see the mission from Uzbekistan coming to Israel. O'zbekiston missiyasi Isroildagi ko'rgazmada ishtirok etayotgani juda quvonarli. Negaki isroillik sayyohlar yurtingizni kashf qilishni xohlaydi. O'z navbatida o'zbekistonlik turistlarni Isroilda iliq kutib olishga tayyormiz. Ular bu yerda unutilmas taassurotlarga ega bo'lishadi. Ikki davlat o'rtasidagi hamkorlik o'zaro manfaatli bo'lishiga ishonaman. Umid qilamanki, turistlar oqimi ikkala davlatga ham ko'payadi. And many Uzbekis will come and visit Israel, and I hope that we'll see you next year too in the fair. O'zbekiston delegatsiyasi tomonidan tayyorlangan dasturning yana bir o'ziga xosligi bu shubhasiz milliy san'atimizning bir qismi kuy va raqslar bo'ldi. Jahonning 50dan ortiq mamlakatidan kelgan mehmonlar, jumladan mezbon mamlakat vakillariga ham kayfiyat ulashgan, ham madaniyatimiz bilan qisman bo'lsa-da tanishtirishga xizmat qilgan bu dastur darhaqiqat yodda qolarli bo'ldi. Yaxshi bilasiz, mamlakatni turizm salohiyatini ko'rsatishda, imijini oshirishda milliy qadriyatlarimiz, an'analarimiz va umuman aytganda madaniyat muhim o'rin tutadi. Umuman butun dunyoda har bir xalqni o'sha mamlakat haqidagi tasavvur ham bevosita o'sha madaniyat orqali, bu xalqni qadriyatlari, milliy an'analar orqali tasavvur uyg'otadi, shunga qiziqishni oshiradi. Shu ma'noda mazkur ko'rgazmada madaniyat sohasi vakillari, xususan bir guruh san'atkorlarimiz kelib, o'z dasturlari bilan qatnashyapti. O'zbekiston delegatsiyasining O'rta Yer dengizi xalqaro turizm ko'rgazmasidagi ishtiroki sayyohlar ko'lamini kengaytirish va ular uchun yangi imkoniyat hamda qulayliklarni yaratishga xizmat qiladi. Miraziz Mirzaahmedov Isroil davlatining Tel-Aviv shahridan O'zbekiston 24 telekanali uchun